Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 18 ming olamni yaratgan Allohimga behisob hamd va maqtovlar bo'lsin. Ikki jahon sarvari olam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, ahli oilalariga, sahobalariga salovati durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, aziz obunachilarimiz. Hadija ona kanalimizga xush kelibsizlar. Azizlar, Rossiyada bir vatandoshimiz olamdan o'tgan. Voqea qanday bo'lganligi haqida marhumning akalari gapirib beradilar. Assalomu alaykum, дорогие братья и сёстры. Добро пожаловать в наш канал Хадичона. Дорогие друзья, в России недавно погиб наш соотечественник. Подробности будет говорить брат умершего. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, sizlarga video murojaat qilishimdan maqsad va iltimosim shuki shu yilning 14-fevraldan 15-fevralga o'tar kechasi Rossiyaning Xabarovsk shahrida hech kimga ziyoni tegmagan o'z ishlari bilan band bo'lib yurgan musofirdagi ukamni Sardor Ismarov Shodmoqulovichni o'zini odamman deb yurgan 4 nafar o'zimizda o'zbek jallod qotillar kafeda o'tirib yeb ichib so'ngra bir ayolning gapi bilan ukamni vahshiylarcha xumoridan chiqqancha urib o'ldirib shahardan 120 km narida sovuq kunda tashlab ketishgan. Bu qanday hayot bo'libdi? Bu qanday dard bo'libdi? 11 kun deganda ukamni jasadi qor tagidan muzlab qolgan qor tagidan topildi. Egnida na ko'ylagi bor, oyog'ida na bir oyoq kiyimi bor. O'sha kun balkim tirik bo'lgan bo'lsa ham sovuqqa qor tagiga qolib muzlab qolib o'lgandir. Bu yoqqa hozir ukamni jasadi sarson, bu yoqqa men sarson. Onam hozir adoyi tamom bo'ldi. Ukamni hozirgacha oxirgi manziligacha jo'natolmayapman. Ukamni jasadi hozirgi kunga qadar Xabarovsk shahriga, ya'ni shu Rossiyaga, hali O'zbekistonga olib kelganimiz yo'q. Aziz vatandoshlar, sizlardan ham bir iltimos. Shu ukamni jasadini olib kelishga sizlar yordam beringlar. Mandan qaytmasa Allohdan qaytadi. Ko'z yummanglar, yordam beringlar. Tezroq ukamni shu O'zbekistonga olib kelib, oxirgi manziliga jo'natishga yordam beringlar. Iltimos qilib so'rayman sizlardan. Azizlar, vatandoshimiz siz u bizdan yordam so'rayaptilar. Keling, ularga qo'limizdan kelgancha imkonimiz qadar yordam qilaylik. Moddiy yordam qila olmasak, marhumning haqlariga duo qilib, Allohdan tezroq ona yurtlariga qaytishlarini so'rab, muborak Rajab oyida oxiratlarini obod qilishini so'raylik. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Musofir yurtdagi qadrdonlarimiz, barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Allohga omonat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Дорогие друзья, брат умершего просит нас о помощи. Давайте же поможем ему ради Аллаха, кто сколько может. Если не сможем помочь ему финансово, давайте помолимся за него. Да вознаградит его Аллах раем. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.